Bilan Toshkent bo'ylab pahlavon polvon Halolon o'zini uchun 1000 so'm solimga 19 rozi bo'lishiga tashladi. Halolon bersa, Falonchi bo'lmasa xonaga qo'yinglar 20-marta. Olamani somon qo'yinglar, yigitlar. Ona somon qo'yinglar, yigitlar, somon qo'yamiz. Mana bir qo'y, 1 gilam solim berasizlar. Ohangaron, Go'ng'ovi, Ahror polvon bo'lsa, Toshkent, Ohangaron, Go'ng'ovi, Ahror polvon omon bo'lsa. Ohangaron Jamol Qulagamizning bo'roni bilan tashlab, Ohangaron Jamol Qulagamizning bo'roni bilan bir qo'y, 1 gilamga bo'lmasa, Ahror polvon tashladi bo'lmasa, Ahror polvon bir qo'y, 1 gilam solimga To'g'ri polvon Ahror polvon 20-marra bizga tashladi. Ana 21-marra Diyqonga Mo'min Hoji Mo'min do'stimiz omon bo'lsa, Ohangaronning Marajab polvon o'g'li Mo'min Hoji Mo'min do'stimiz. Ana chekini toy cheki. Ana toy cheki. Bir toy solimga tashladi Ohangaron Qarasay Botir akamizda arzon mablag' bilan. Ohangaron Qarasay Botir akamizning arzon mablag'lari bilan omon bo'lsa, toyga tashladi. Bola foydasiz yana gilam qo'lim.